Shu uchta xislat kimda bo'lsa, u munofiq bo'ladi dedilar. Ya'ni u ikkiyuzlamachi bo'ladi. Va insoma aw solla, agar u odam roza tutsa ham, namoz o'qisa ham, va za'ama annahu muslim, u odam o'zini musulmonman deb gumon qilgan taqdirda ham uchta xislat borki, agar uchala xislat bo'lsa, u odam munofiq bo'laveradi ekan. E'tibor bering azizlar, hatto roza tutsa ham, namoz o'qisa ham, men musulmonman deyotgan bo'lsa ham, mana shu uchta xislat o'sha odamda bor ekan, u odamda munofiqlik bor dedilar. Bu uchta xislat qaysi? Rasululloh alayhisalom aytdilar: "Ida hadatha kadiba." Agar gapirsa, yolg'on gapiradi. Va ida u'timina xona. Agar omonat berilinsa, omonatga xiyonat qiladi. Va ida va'ada akhlafa. Va'da bersa, xilof qiladi.